Do'stim, ko'rishmagani ham ko'p bo'pti mana. Man bu Jalolam sap sariq bola edi, bilmayman, qanaqa qilib qorayib ketdi. Duxovkaga solganmiz uni. Kamar. Красавчик lar. Bilol boy bo'lardi. Biz kompot sotib yurardik. Biroq shu paytlar juda ham zo'r paytlar edi. Mana ikkita kompotimiz qoldi. Shuni sotsak, uyga qaytamiz. Давай, tez sotamiz. Rahmat, do'stim, borligingga shukur. Aka, qornim og'risa, коржик olib bering. Olib beraman, ukajonim. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Qalaysan, bola? Yaxshi. Senga zo'r sovg'am bor, ko'rasanmi? Jur. Mana, bolam. Qani, ko'rchi? Rahmat, adajon. Qani? Hattoy bola. Rahmat, dada, sizni yaxshi ko'raman. Onangga ko'rsatamizmi? Ha. Ketdik. Aka, nimaga bizni dadamiz yo'q? Ko'ziga yeysanmi? Ha, yur. Kompot. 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 Ilohni havasim keladi. Nimaga? Chunki uni dadasi boy, velosipedda beradi. Bizlarda bo'lsa hech narsa yo'q. Do'stimiz-ku, bo'lgani yaxshi emasmi? Katta bo'lsam, pulim ko'p bo'lib ketsa, hammangga bitta-bitta mashinadan olib beraman. Rostdan? Ha, yur ketdik, uyimizga boramiz. Shunaqa gaplar bo'lgan edi-yu. Uni buni qo'yinglar. Sizlarga bitta yangiligim va syurprizim bor. Yo'q. Mayli. Yangilikni qo'yib tur. Qanaqa sovg'a? Endi u sovg'ani nimaligini aytsam, syurprizligi qolmaydi. Ha, undan ko'ra hozir ovqatlanib bo'laylik. Bu meni shotimdan. Mashalloh. Zo'r yangilik bor. Gap yo'q, Shuni beraman sizlarga. Mana do'stlarim, shu magazinni ochdim. Magazinda hamma narsa bor. Telefon, Qutlug' bo'lsin, qutlug' bo'lsin, do'stim. aksessuarlar. Maro bo'lsin. Shu narsalarni ochdik. Sekin sekin erishamiz. Ishlarga omad, xudo xohlasa, kunlar ko'p bo'lsin. Juda chiroyli. Do'stim, eslaysanmi, yoshligimda bitta niyatim bor edi. Esimda. Endi u niyatni hali bajarganim yo'q, lekin shunga yaqinroq bitta syurpriz tayyorladim sizlarga. Sanga, Bilolga, Jalolga. Jalol ukam, lekin do'st do'stlik tayyorladim. Hozir beraman. Ko'raylik. Tak, do'stlarim, Mashalloh. Yusuf Mobile nomidan, qolaversa meni nomimdan bitta 17 Pro Max, 17 Pro Max. Rahmat, rahmat. Rahmat, do'stim. Ishlaringga omad. Alloh ishlaringga baraka bersin. Yo, do'stim. Bizlarga nima qilamiz? Menga ber, mushni sotaman, sotaveraman. Do'st, hayot bizni sinovga tashladi. Kim do'st, kim dushman ajratmadi. Do'st, hayot ko'zlarimni yoshladi. Rahm shafqatsiz jazoladi. Rizqini bo'lishgan, haqqimni yemagan, yonimda tik turgan do'st, do'st.